Gollywood'un meşhur aktörleri filmlerde rol alış için başlarından juda ağır sınavlarını o'tkazishadi. Hozirgi videorolikda o'sha sınavlar haqida so'z yuritamiz. George Clooney Markaziy razvedka boshqarmasi agenti rolini olish uchun 14 kilogram semirishga majbur bo'lgan. Bradley Cooper Sniper filmidagi bosh qahramon roli uchun 20 kilogram semirishga majbur bo'lgan. Gerard Butler 300 Spartalik filmidagi bosh qahramon uchun 10 kilogram ortiqcha vazn olishga majbur bo'lgan. Gladiator filmidan keyin Russell Crowe Markaziy razvedka boshqarmasi agenti roli uchun 30 kilogram semirishiga to'g'ri kelgan. Matthew Fox Men Alex Crossman filmidagi roli uchun 18 kilogram vaznni 2 oyda yo'qotishiga to'g'ri kelgan. Kasaskor filmidan keyin Chris Hemsworth Poyga filmi uchun 100 kilogramdan 84 kilogramgacha vazn yo'qotgan. Keyin esa Thor filmi uchun yana 16 kilogram semirishiga to'g'ri kelgan. 50 Cent oxirgi filmidagi roli uchun 97 kilogramdan 72 kilogramgacha vazndan voz kechishiga va 4 oy davomida achinarli holatda yurishiga to'g'ri kelgan. Bourne trilogiyasi orqali hammamizga tanish bo'lgan Matt Damon narkoman yigit roli uchun 18 kilogram vazn yo'qotgan, ammo 7 oy davomida shifokorlar nazoratida bo'lishiga to'g'ri kelgan. Monster filmidagi roli uchun Charlie Steron 14 kilogram semirishiga to'g'ri kelgan. Matthew McConaughey Speed kasalligidan o'layotgan odam roli uchun naqd 6 oy ichida 21 kilogram ozishiga to'g'ri kelgan. Mashinist filmidagi roli uchun Christian Bale 4 oy ichida 30 kilogram vazn yo'qotgan. Natijada 3 oy shifokorlar uning sog'lig'ini qayta tiklashiga to'g'ri kelgan.